ustoz bidatchilarning muomalasiga malomatlariga tuhmatlariga qanday javob qaytaraylik bismillah vassalotu vassallam ala rasulloh ibad bu narsa har xil joyiga qarab odamiga qarab bo'layotgan narsa bidatchilarni holatiga ba'zan sukut qilish bo'ladi ba'zan bayon qilishlik bo'ladi agar bayon qilish foyda bo'ladi desangiz bayon qilish kerak chunki bidatchilar har xil bo'ladi bir xil bidatchi bor shubhada bo'ladi unga tushuntirsangiz haqiqatdan tushunib ketadi ba'zi bir bidatchilar bor uni maqsadi uni tushunish emas uni maqsadi o'zini ko'rsatish agarda siz o'shani sezsangiz shunday holatda bo'layotganligini sukut uni alomati sukut bilan ketiladi bir kishini kelib bir odam so'kib so'kib ketganda hasanil basrini deyiladi jim o'tirgan javob e, bermadilar keyin ketgandan keyin nega javob bermadingiz desa endi de meni bir kuchuk kelib turib tishlasa men uni tishlamaymanku borib degan ba'zan shu bilan bo'ladi ya'ni sukut qilasiz ilojiz yo'q u gapiradi so'kadi haqorat qilaveradi ketaveradi o'ziga o'zi gunoh topib ketaveradi ba'zi holatlarda bayon qilish bilan bo'ladi o'shani tushuntirishlik bilan bo'ladi nasihat bilan bo'ladi ba'zi paytlarda o'sha ajralish bilan mana imom molikni oldilariga ikkita bidatchi kelib turib masjidda o'tirganlarda de, gaplashamiz degan yo'q degan imom molik sen eshitib turgin biz oyat aytib beramiz deganda de, yo'q degan bo'lmasa sen oyat aytib ber deganda de, yo'q degan yo ikkoving masjiddan chiqib ketasan yo men chiqib ketaman degan shunda odam ular ikkalasi chiqib ketgan endi imom molik agar chiqib ketsa odamlar uni urib bir real qiladi ikkalasini ham o'zini holatini bilib ular ikkalasi chiqib ketgandan -ke, e, keyin odamlar aytganki ey imom xo'p siz ularga gapirishni xohlamadingiz lekin ularda eshitsangiz nima qilaydi gapirsin edi deganda yo'q qalb zaif agarda noto'g'ri narsani shubhani tashlasa qalbim noto'g'ri narsa shubha bilan bo'lib uni chiqarolmay qolishdan qo'rqaman deganlar imom molikdak odamni gapi bu bu yengilish degani emas bu shuni bilingki bu narsa haqda yengilish degan narsa bo'lmaydi siz haqda turibsizmi hech qachon yengilmaysiz haqdagi odam agar sukut qilsa ham yengilmaydi o'zi haq haq o'zi ismi bilan haq u alloh subhana va taolo bu osmonu yerni haq bilan yaratdi qur'on haq bilan tushdi haq hech qachon o'zini haqligini yo'qotmaydi agar botil butun dunyoni to'ldirib jaranglab sochsa ham olloh subhanava taolo aytadiki biz botilni ustiga haqni tushiramiz o'sha botilni haq yanchib tashlaydi keyin haq botil ketadi botil ketishi uchun haq kelishi kerak mana bu narsa insonda kim ko'p gapirsa kim ko'p javrasa o'sha uh, ha bu yengdi bu bu yengdi palonchini palonchi jim qilib qo'ydi ikkitasi tortishgan ekan bir nimada aytilinadi endi ustozlarimizni eshitgan gaplarimizdan bir qirg'iz mulla bilan o'zbek mulla ikkasi tortishibdi ekan keyin qirg'iz mulla o'zbek mullani yengib qo'yibdi gapto berolmay qolgan o'zbek mulla quloq solib turib ha bo'lmasa sen tabbatga nima deysan qulponlarga nima deysan debdi haligi odam tushunmay qolib jim bo'lib tursa ha bo'ldi bu yengdi degan ekan odamlar o'shanaqangi qabilda bo'lmaslik kerak bu gaplar tabbatga nima deysan qulponlarga nima deysan deganday odam mana oyat o'qidim boshqa qildim u qildim bu qildim degan gap bilan bo'lmaydi haq haq baribir ming javraganiz bilan masalan botil ming javrasin ham haq bitta ularga otiladigan kesak bilan haqni bitta uh, kalimasi bilan hammasi tintiraqiy bo'lib ketaveradi shuning uchun ham biz haqda turishlikni o'ylashimiz kerak haq nima haqni nuri bo'ladi qalbda insonni qalbida o'zi agar ixlos bo'lsa xolis qarasa olloh subhanauva taolo rohim bo'lgan zot hech qachon botilni odamlarga ziynatlab ko'rsatib qo'ymaydi mana eng katta botilni kattasi dajjol bo'layotgan bo'lsa peshanasiga kopir deb yozilgan bo'ladi buni hammamiz bilamiz olloh taolo odam alayhissalomni yaratgandan beri qiyomat kunigacha dajjolchalik katta fitnani alloh taolo yaratmagan ekan dajjolchalik katta fitnani yaratmagan shunchalik katta fitna u hatto men xudoman deb turib men robbman deb turib davo qiladi osmondan yomg'ir yog'diradi o'liklarni tiriltirib ko'rsatadi shunchalik darajada katta fitna bo'ladi endi mana shunday fitna bo'ladigan dajjolni holatini rasululloh aytganlarki uni bitta ko'zi ko'r bo'ladi tekis bo'ladi bittasi bo'rtib chiqqan peshanasiga kopir deb yozilgan uni mo'min odam o'qiydi o'qishni bilgan ham o'qishni bilmagan odam ham o'qiydi alloh rahim bo'lgan zot shuncha katta botilni hech qachon bu botil holatida bunday yarqiroq qilib ko'rsatib qo'ymaydi peshonasiga kopir deb yozilgan bo'ladi o'shani har qanday adashgan toifalarni ham alloh taolo shunday holatini ko'rsatib qo'ygan mana polchilarni ko'ring polchilarni ko'ring butun g'oyibni bilaman palonchini isitaman sovutaman degan odamlarni ko'ring ichadigan piyolasida choy ichib bo'lmaydi palakat hamma joy o'rsiq alloh taolo o'shani bir razil jirkanch holatini odamlarga ko'rsatib qo'ygan botilni gapirayotgan odamni hech qachon alloh taolo o'zini bandalarini bunchalik darajada fitnada bayonsiz tashlab qo'ymaydi alhamdulillah haqni nuri bor qalbda agar insonda ixlos bo'lsa botilni botil ekanligini haqni haq ekanligini inson ko'radi botil ahliga bid'atchilarga raddya berishdiydi xullas khula, e, buni e, holatlari har xil bo'ladi ba'zan bayon qilishlik bilan bo'ladi ba'zan sukut qilishlik bilan bo'ladi mana shu sukut qilishlikda hozir men mavzudan ozroq chetlashdim aloqasi bo'lganligi uchun ya'ni sukut qildi degani bu haq yengildi degani emas bu foydasi yo'qligi uchun sukut qilinadi foydasi yo'q gapirsam foydasi yo'q deb turib sukut qilinadi ba'zan bayon qilishlikda foyda bilsangiz bayon qilinadi o'sha bayon ahlidan bo'lsa inson bu narsani biz ulamolarni siyratlarini o'qiganda botil ahliga ba'zi holatlarda sukut qilganlar ba'zi holatlarda bayon qilgan kitoblar yozgan tushuntirgan mana shu bilan haq hozirgacha mana ollohni fazli marhamati bilan kelyapti bu oxiratgacha bu narsa haq bo'ladi rasululloh aytganlari kabi la tazalu toifatu min ummati zohirina alal ummatimdan bir toifa haqda zohir bo'lib turadi la yadurruhum man ularni yordamsiz tashlab ajrab ketgan odamlar ularga ki zarar qilmaydi hatto ollohni uh, va'da qilgan narsasi kelguncha ular mana shu holatda haqda turadilar alloh taolo hammamizni haq ahlidan qilsin alloh taolo o'zi sobit qadam qilsin haqni haqligini ko'rsatsin alloh taolo botilni botilligini ko'rsatsin haqqa ergashishikka alloh taolo hammamizga o'zi tavfiq bersin allohimma amin